Doktor, lazer operatsiyasidan keyin boshqa ko'z kasalliklarini rivojlanish ehtimoli bormi? Quruq ko'z sindromi rivojlanishi mumkin. Quruq ko'z sindromida ko'zni yuzaki qavatidagi shoh parda ustida ko'z yosh plyonkasi bo'ladi. Bu 3 ta qavatdan iborat. O'sha qavatlarni yemirilishi natijasida ko'z quruqlik sindromi kelib chiqishi mumkin. Bu kasallikni davolasa bo'ladimi? Ha, bu kasallikni davolash mumkin, faqat sxematik ravishda dorilar tomizish yo'li orqali davolanadi. Agar lazer bilan davolash mumkin bo'lmasa, boshqa qanday davolash usullari mavjud? Agar lazerning korreksiya to'g'ri kelmagan holatlar bo'ladigan bo'lsa, unda fiol implantatsiyasi yoki gavhar almashtirish yo'llari orqali ham ko'z nurini tiklash mumkin. Lazer operatsiyasidan keyin ko'zning holati qanday nazorat qilinadi? Lazer korreksiyasidan keyin bemorlar ko'zlarini ishqalashlari qat'iyan taqiqlanadi va qora ko'zoynaklardan foydalanish kerak. Maqsad kuchli yorug'likdan va quyosh nurlaridan himoya qilish. Operatsiya vaqtida og'riq bo'ladimi? Agar og'riq bo'lsa, qanday og'riqsizlantirish choralari qilinadi? Operatsiya vaqtida og'riq bo'lmaydi. Faqat og'riq bo'ladigan holatlar qovoqni ochganda ozroq qovoq tortilib og'rishi mumkin. Bunda mahalliy og'riqsizlantirish vositalaridan foydalanadi, ya'ni ko'zga tomchilar tomiziladi. Lazer operatsiyasining natijasi doimiy bo'ladimi yoki o'zgarishi ham mumkinmi? Lazer operatsiyasining natijalari doimiy bo'ladi, faqat qachonki inson qarib, yoshi o'tgandan keyin ko'zda gavhar xiraligi, ya'ni katarakta rivojlanishi natijasida o'zgarishi mumkin. U vaqtgacha yaxshi ko'rib yuradi. Agar hayotni yanada yorqin nigoh bilan ko'rmoqchi bo'lsangiz, bizning klinikamizga tashrif buyuring.